Millarning bugungi manzili yana Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanidagi asosiy hojatxona yo'mida. Mana yangi hojatxona. Kechilar yo'q. Millar Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanidagi 6 o'g'il mahallasiga 1 emas, 2 emas, 3 emas, 4-chi bor keldi. Yodingizda bo'lsa, biz so'nggi bor 2022-yilning 7-noyabr sanasida aynan shu manzildagi muammolarni o'rganish chog'imizda tuman hokimining shaxsan o'zlari 2022-yilning 25-dekabr sanasida aynan manzildagi barcha muammolar o'z yechimini topishi, balki unga qo'shimcha bu yerda bolalar maydonchasi bo'lishi haqida ham va'dalar bergan edi. Lekin borib ko'rganimizda esa va'da qilingan ishlar hali ham o'z yakuniga yetmaganligini ko'rdik. O'tgan safar ko'rganimiz, aynan kanalizatsiya uchun qovlangan maxsus chuqurligi 5 metr bo'lgan o'ra, bu safar mana bunday beton plitalar bilan usti qoplangan. Lekin bu yerda ham ishlar oxirigacha tugallanmagan. Mana necha marta hokimiyatga boshqasiga murojaat qilganmiz, hojatxona mana xudoga shukr, chiroyli qilishyapti, endi sovuqda nimada prosta İş to'xtab qoldi. A kanalizatsiyani endi chalaqib ketishgan, mashina kirgan va hojatxonamizni plitasini qo'yaman deb o'shanda anolar sindirib ketgan. Mana truba bu yoqqa tortmayapti. Mana o'zimiz majbur bo'ldik ochib o'shani bu yerdan qo'yib yuborishga eski yo'nalishini. A, demak, o'sha kanalizatsiya uchun qilingan o'sha yo'llari hali ham ishlamayotgan ekan. Hali ham ishlamayapti. Mana mashina mag'zaba. Bu hozir muzlamada sizlar hozir ko'ryapsizlar, o'shunaqa bo'lyapti. Sen shuni ham aytib ketgin-da, bular kranda sindirganini. Demak, muammo o'z yechimini topmasdan yana yangi muammoni keltirib chiqaribdi-da. Ha, xuddi shunaqa bo'ldi. Bitta muammoni hal qilamadi, ikkinchi muammoni nima bo'lib qoldi. Endi lekin bular o'zini bo'yniga oldi. Biz mana bu hojatxonani tugatish arafasida bu kanalizatsiyani ham muammosini hal qilib berib ketamiz. Biz o'zimizni bo'ynimizda, biz aybimizni bo'yniga olishdi deb. Xudo xolasa kunlashganda buni tugatib, buni ham joy-joyiga qo'ydirib, keyin faqat bu yoqqa endi nima mana bu muz erisa, shu beton stashkasi bor. I mana bu oldilarni polni planirovka qildirib, boshqatdan tekislatib, i bolalar maydonchasini qo'yish qoldi. Mablag'da muammo yo'q. Yo'q, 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 yo'q. Faqat bizga endi mana shu ushlab turgani shu mana bu sovuq bizga shu xalal berib turibdi. 50 yil, 60 yilga yetadigan hojatxona bo'ldi. Hozir necha foiz ishi bajarilgan? Qancha ish qoldi? Hozir bir 70% ishi bajarilgan. Eshik romini qo'yib, ichini abdelkalari, patologlari bo'ladi. Oldida o'tda suv qo'l yuvadigan anaqalari bo'ladi, chiroq qo'yiladi, eshiklar qo'yiladi. I ana oldi degan ana hojatxona to'lganda tortadigan joyimiz lyuki bor. O'shani qo'ysak, xudo xolasa hojatxonamiz bitadi, chiroyli bo'ladi. Endi mana shu 6 o'g'il mahallasidagi ishlar butunlay yakunlanishiga yana qancha vaqt kerak? Xudo xolasa kunisi, uzoq kunisigandan keyin bir 10 kun ichida yakunlanadi. Negaki hozir bizda mana bolalar maydonchamiz tayyor turibdi. Mana hokimiyat obodonlashtirish bo'limida turibdi uni. Uni bu yoqqa olib kelib qo'yganimizni qayerga qo'yamiz? Bu yerdagi muammolar mutasaddilar tomonidan sekin astalik bo'lsa-da o'z yechimini topib bormoqda. Lekin biz guvoh bo'lganimiz mana bu suvning isrof bo'lishini ko'ra bila turib, nahotki xalq biror chora ko'rmasa, mana shu kranni tuzatish uchun qancha summa ketadi, Mamur? 35 mingga bitta kranik olsa bo'ldi. Suvni yop, ochib ishlatsa bo'ladi. Suv havo sovuq, lekin suv iliq. Bu tinimsiz oqayotganidan dalolat menimcha. Bu svetni o'chirib yoqishi. Svet yo'qligida muzlab qolyapti kranimiz. Yadan oqib kelayotgan nasosi yo'q. A yadan o'chirib qo'yadi. O'shaning uchun bugun kechqurun yorilib ketdi bu. Bu bor edi, krani bor edi buni. Buni shuni tuzatib qo'yish ilojisi. Yorilib ketdi mana, muzlab. Mana ko'ring. Muzlamada bu. Mana buni bugun hozir qachon qilasiz? Qachon qilasiz? Soat 1 soatda nima u tursa 50 ming so'm turadi. Buni masalan qilamiz. Prosta svetni o'chib yonishi. Muzlab qolyapti bu. Bu bahona bo'la olmaydi. Siz bu bahona emas. Bilasizmi qancha suv isrof bo'layotgan? Mana hozir mana bizga kelgandan beri hali tingan yo'q-da bu. Kelganimizdan beri tingan yo'q. Hozir qancha suv isrof bo'layotganini bilyapsizmi? Bilaman.
Lekin indamay tomosha qilib o'tiribsiz. Lekin sizlar mutasaddilardan tualet so'raysizlar, hojatxona so'raysizlar, kanalizatsiyani mana bitta truba yorilib ketganiga hozir qancha qildingiz-da? Lekin o'zingizlar mana shuncha suv isrof bo'lyapti. Hozir suv bu tugamaydigan narsa emas, tugaydi bu ham. To'g'ri. Kim hal qilish kerak? Buni ham yo hokimiyatga chiqish. Kimlardir suvga nima? To'g'ri gapingiz. Buni kim hal qilish kerak? Buni o'zimiz hal qilamiz. Qachon? Hokimiyatmi? Hozir aynan hokimiyatga borib keling. Biz aytilgan gaplar qanchalik rost ekanligiga, bu mahallaning muammolari qachondir butunlay yechim topishiga aniqlik kiritish uchun tuman hokimligiga yo'l oldik. Mahalla raisining bizga bergan ma'lumotlarida aytilishicha, Oltoo'g'il mahallasidagi bolalar maydonchasi, ya'ni o'yingoh uchun maxsus arg'imchoqlar sotib olingan va u hokimiyat binosi oldida turibdi degan edilar. Biz aynan o'sha arg'imchoqlarni o'z ko'zimiz bilan ko'rish uchun hokimiyat binosi yoniga keldik, lekin negadir ularga ko'zimiz tushmadi. Bu qanchalik to'g'ri olinganmi, yo'qmi o'sha arg'imchoqlar? O'rta Chirchiq tumani Oltoo'g'il mahallasida aholini murojaatlariga binoan kanalizatsiya muammosi bartaraf etildi. Shaxsan tuman hokimi Muxtor Qosimovning tashabbusi bilan o'sha kanalizatsiya muammosi mutaxassis soha mutaxassislari tomonidan borib o'rganildi hamda barcha o'sha ko'p qavatli binolarga kanalizatsiya o'rnatib berildi. Arg'imchoqlar o'sha bolalar o'yingohi uchun arg'imchoqlar ham buyurtma berilgan, lekin havo harorati sovigani uchun hali o'rnatilmadi. Arg'imchoqlar hali do'konda demak. Yo'q, u xarid qilingan, lekin olib kelinmagan Oltoo'g'il mahallasiga. Siz bugun o'sha kanalizatsiya tizimi yo'lga qo'yildi, ishlayapti deb aytdingiz, lekin xabaringiz bormi? O'sha yo'lga qo'yilgan kanalizatsiya katta mashinalar o'tganligi sababli sinib ketib, hozirda ishlamayotganligidan. Biz borib ko'rdik voqea joyini. Oltoo'g'il mahallasini fuqarolarni o'zi o'sha bizga tuman hokimini duola qilib juda ham katta minnatdorchiliklar bildirishdi. Bu qabul qilganimizda juda ham yaxshi edi holati. Balki o'sha ob-havo sharoitida va tuman hokimimiz hozir sizga ham bildirib o'tdilar. O'zlari hozir ayni damda Oltoo'g'il mahallasidagi muammoni bartaraf etish uchun ketdilar. O'sha mutasaddilarni ham bu ishga yana jalb qilyaptilar. Buni qarangki, biz manzilni tark etmasimizdan turib, telefonimga o'sha mahalla aholisidan buzilgan kranning tuzatilgani aks etgan video kelib tushdi. Mana, bo'lar ekan-ku. Ming afsuski, bu safar ham manzilga 4-chi bor kelishimiz bo'lsa-da, muammolar to'liqligicha o'z yechimini topmagan. Demak, nailoj millar mavzuga yana qaytadi. Ajabmas, kelgusi safar hamma muammolar to'liqligicha o'z yechimini topgan bo'lsa.